Emotsiyalarni biri lekin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yana bir eksklyuziv mashina, narxi undan ham eksklyuziv. GT63 S. Tushunishingiz uchun, bu mashina Lamborghini, Ferrari'larga konkurent mashina. Lekin Grand Touring 4 Door, to'rtta eshikli, shaharda нормальный, комфортно yurib bera olasizlar. Lekin bosaman desanglar, 2,9 sekund 0 dan 100 gacha. Yangisini narxi 300 ming. Bunisi undan ham zo'r, 238 ming. 24-yil, 400 kilometr masofa bosib o'tgan. Наворот larni aytadigan bo'lsa, endi 6.3 bilasizlar, full практически bo'ladi. Mana bu прибор panellarni qarang chiroyliligini, karbon, marbon, hamma kerakli наворот lar bor. Massajlari ham hattoki bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar, e'tibor uchun rahmat.